Xolos qarayapti, olib qolaman. Yo'q, opam endi sanaqa sazan baliq bo'lmas. Bo'ng endi. Boshlaydi. Bo'ldingizmi? Bo'ldi, ana. Dunyoda hamma yaxshi ekan, hammadan amma yaxshi ekan. Ammalar yurak yaxshi ekan, ammani bori yaxshi ekan. Tarozini bitta pallasida hamma bo'lar ekan, bitta pallasida amma bo'lar ekan. Har bir so'zi ilmoqli bo'lsa ham, nonushtasi qaymoqli bo'lsa ham, achitib gapirsa ham, sasitib gapirsa ham, dunyoda mingta tilla xola yaxshi ekan, mingta tilla xoladan uzuqara bo'lsa ham, amma yaxshi ekan. Do'zaxi jiyani do'zaxdan ammab chiqar, hech kim sopini bermaydi ekan. U tildan tilga ha, amma ham teng, hamma ham teng, bekar gap ekan. Bitta ammani ziyorat qilib kelsa, 7 jannatni bir ochilar ekan. U tilda ham tilga ekan, ha, hamma ham teng, hamma ham teng deb. Ham menga bitta ammam teng degan ma'no bor dek o'yda. El olamga arziydigan ammam bor. El olamga arziydigan ammam bor, olam taniydigan ammam bor. Ha, qiling. Gar sog'insam suyunadigan ammam bor, ammam bor. Otam hidi kelurunda ammam bor. Gar sog'insam suyunadigan ammam bor, ammam bor. Otam hidi kelurunda ammam bor. Mening ammam ammalarni sardori bo'lgan edi, otammi xaridori. Mening ammam ammalarni sardori bo'lgan edi, otammi xaridori. Aman bo'lsin amma jonim boshlari, to'kilmasin qaro ko'zdan yoshlari. Men tilayman iymonu bardoshlarni, o'ziga ko'p bino qo'ygan ammam bor. Otam hidi kelurunda ammam bor. Amma desam yurak bag'rim yashnaydi, otam endi jannatlarda yashaydi. Mening ammam ammalarni sultoni bo'lgan edi, otamni xaridori. Aman bo'lsin amma jonim boshlari, to'kilmasin qaro ko'zdan yoshlari. Men tilayman iymonu bardoshlarni, o'ziga ko'p bino qo'ygan ammam bor. Otam hidi kelurunda ammam bor. Shunaqa ammalar ulug' zot bo'lar ekan. Xolalar ham aziz bo'lar ekan, xizmatlari mayiz bo'lar ekan, toshonaga qaragan xola bo'lar ekan, gajjaylarni taragan xola bo'lar ekan, o'ng barmog'i kumushdan xola bo'lar ekan, hech bo'shamas yumushdan xola bo'lar ekan. Bozor ucharga yugurgan xola bo'lar ekan, sarpolarni chertib qidirgan xola bo'lar ekan, savatlarni toptirgan xola bo'lar ekan, yuzoshiga ottirgan xola bo'lar ekan. Bunday inson yagona ona o'rniga ona xola bo'lar ekan. Dunyoda 1000 ta xola yaxshi ekan, ashaga 1000 ta xoladan bitta uzuqara bo'lsa ham amma yaxshi ekan. Yashay. Ketdim mana.